Siz aziz obunachilarimizga yoqqan Qizil seyf o'yinimizda 18-turi boshlandi. O'yinimizda qatnashish bepul, faqatgina mana shu seyf kodini mana bu Telegram kanalimizga kirib, chatimizda yozib qatnashishingiz kerak bo'ladi. Diqqat bilan gaplarni eshitinglar endi. Birinchi kodni topgan obunachimiz, chatimizga yozib kodini topgan obunachimizga 2 million so'm pul yutug'i beriladi bu safar. Ikkinchi bo'lib to'g'ri javobni yozgan, mana shu seyf kodini chatimizga o'tib to'g'ri javobni yozgan obunachimizga ham 2 million so'm beriladi. Bugun bu safar birinchi va ikkinchi o'rinlarda yutug'i teng bo'ladi obunachilar. Xullas kalom, sizlarni talab va istaklaringga binoan o'yinimizni davom ettiryapmiz. Mana shunaqa pullarni yutib olmoqchi bo'lsalaring, tez Telegram chatimizga o'tinglar. Bu sovg'alar hali hammasi emas. Endi diqqat bilan eshitinglar. 5 ta obunachimizga 100 ming so'mdan beriladi. Qalay do'stlar? Так что o'yinimiz davom etyapti. Hoziroq mana shu Telegram chatimizga o'tinglar va qatnashinglar. Do'stlarga jo'natinglar agar boshqa joylarda ko'rib turgan bo'lsalaring bu videoni. Xullas shunaqa gaplar, chatimizga o'tib mana shu seyfimizni kodini topasizlar. Bo'ldi. Profilni shapkasida ссылка agar boshqa joyda ko'rib turgan bo'lsalaring.